özgərtirdi, deyib. Yəni bu rəsmi xan özgərtirəm. Rəsmi özgərtir üçün inspektor panelində mənə rəsmlər mənzil göstərilgan. Bu demək images parkasının içindən qoymaqçı olan rəsmi göstərəmiz. Ona demək rəsmimiz kiritildi, indi alt matnını ham özgərtirəmiz. Bu yerdə cümlə üçün kalendarda bizə o nəsə kerak emas. Bizə tabellarlar da nokta psd nokta uz deyimiz. Demek birinci yangiligimiz tayyor bo'ldi. Endi keyingi yangiliklarimizni ham kiritamiz. Demek ikinci yangilik. Ctrl C tugmasini bosib. Bo'yab olib o'chish kerak bo'lgan matnni Ctrl V tugmasini bosamiz. Mana ushbu rasmni kod qismidan ham o'zgartirishni ko'rib chiqamiz. Mana demak, image screen tagi, ya'ni sahifalarga rasm kiritish tagi mana. Ushbu harflardan iborat bo'ladi. Barobar va qo'shtirnoqdan keyin qo'shtirnoqlar orasida rasm manzili va rasm nomi kiritiladi. Mana demak, alt matnlar bo'yi va eni bilan bog'liq bo'lgan xossalar ham kiritilgan. Demak, images papkasining ichida biz kiritmoqchi bo'lgan faylning nomi yangiligimizga qarab demak rasm qo'yib chiqamiz. Form va satya.net fayli bilan. Form satya.net.jpg. Eni bilan bo'yi ham bunaqa emas. Ushbu faylimizni ko'chirib o'chirib qo'yamiz. Kiramiz. Negadir ko'rinmadi. Menimcha bo'yi bilan eni bilan bog'liq bo'lgan va o'zgartirganimiz sababli shunday bo'ldi. Brizolmuş, ke brizolmuş deb qo'yamiz. Endi o'tib ko'ramiz. Mana demak, ko'rindi. Faqat sal o'zgargan hajm. Agar mana bu yerdan mana set to original size tugmasini bossak, rasmimizning o'z hajmiga qaytarib beradi. Endi bu yangiligimizni ham o'zgartiramiz. Barcha maqolalarni yangiliklarga o'zgartirib chiqqanimizdan so'ng bu faylimizni preview qilib ko'ramiz, ya'ni tekshirib ko'ramiz. Mana demak, boya maqolalar turgan oynamizda endi yangiliklar turibdi. Buni ustiga o'tsak, kiritgan alt matnlarimiz ham chiqadi. Tarilib turish. Mana chegaralar hammasi risoladagiday ishlab turibdi. Faqat bitta kamchilik, demak, bu yozuvlar bilan bu yozuvlar orasida joy bor. Bu qismda esa sal xatolik bor ekan. Shuni to'g'irlab chiqamiz. Avvalo bu yerda nima borligini ko'ramiz. Mana kursorni qo'yib layoutida kursorni qo'yib sorsiga o'tsak, ko'rsatdimi, mana shu tagimiz qolib ketgan shaklda. Copy qilamiz. Mana bu yerga kirib ko'ramiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, rostdan ham shu tagimiz yo'q ekan. Xotiraga olamiz. Qarasak, mana demak, xatolik ham to'g'irlandi.